Qani. Необычно, комфорт. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Magazin 136 подписчик lari, boshlang'ingiz xayrli va barakatli bo'lsin, xudo xohlasa. Bugungi обзор imiz bolajonlarimiz uchun bo'ladi. Ya'ni подростковый размер dagi duvochalarimizdan katta assortimentda sizlarga ham baholarni, xudo xohlasa, eng arzon narxlarda bizani magazinimizdan topishingiz mumkin. Hurmatli mijozlarimiz, iloji boricha videoni maksimalniy o'tirib bermang, oxirigacha ko'ramiz. Ketdi. Подростковый duvochalarimizdan qaranglar, расцветка o'zingiz bir baho beringlar. Eng kichkina размер i bu yerda ko'rib turganlaringizni ikkinchi, uchinchi klass bolajonlarimizdan boshlanadi. Eng ulug'isi oltinchi, yettinchi, agar jussasi kichkinaroq bo'ladigan bo'lsa, sakkizinchi klass bolalarimiz ham to'g'ri keladi, xudo xohlasa. Asa, обзор imizni boshlaymiz. Narxlari bilan birma-bir sizlarni tanishtirib o'taman. Qaranglar, bu ko'rib turgan расцветка ngiz шортик li varianti bo'ladi. Albatta, bunda ko'rib turganingiz шортик hisoblanadi. Качество sina keladigan bo'lsak, качество si вообще zo'r, konkret narsa. Bizada buni hozirda ikki xil цвет i mavjud. Qaranglar, темно синий скромный цвет i bilan oq цвет idan bor. Lekin haqiqatdan ham качество si umuman gap yo'q. Ishlanishi ham, tikilishlari ham вообще zo'r. Pastina keladigan bo'lsak, past ham ikki qatli bo'ladi. Qarang, aziz. Чистый модельный qilib ishlangan varianti bo'ladi. Размер lari ham lekin вообще zo'r. Ham качество si ham zo'r. Narxina keladigan bo'lsak, hurmatli mijozlarimiz, narxini 160 ming so'm aytib o'tirgandik. Bizani magazinimizdan 140 ming so'mdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Albatta, bu narsasi trikosi bilan bo'ladi. Hurmatli mijozlarimiz, qaranglar. Narsamiz lekin konkret narsa, качество sini ham вообще gap yo'q. Bilasizlar, bizada скидка ni yo'q, просто narxlarimiz boshqa yerlarga qaraganda nisbatan sizlar uchun arzon bahoda qilib beramiz. Keyin navbatdagi цвет ni qarangiz. Bu цвет ham вообще zo'r. Ham qo'llariga keladigan bo'lsak, qo'llari oq цвет bilan ishlangan model bo'ladi. Lekin качество sini ham haqiqatdan ham gap yo'q. Endigi navbatga keladigan bo'lsak, Boss brendidan ishlangan dvoykalarimiz bo'ladi. Bu narsamizni narxi 180 ming so'm sotilib turadi. Sizlar uchun yana toza partiyasini aytgandik. Narxina keladigan bo'lsak, narxi 140 ming so'mdan magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Bundan shu aytib o'tganimdek, ikkinchi, uchinchi klassdan boshlanib, bemalol oltinchi, yettinchi, даже kerak bo'lsa sakkizinchi klass bolalarimiz ham topishingiz mumkin. Agar bolangiz birinchi klass bo'lib turib, gavdasi iriroq bo'ladigan bo'lsa, bir расцветка larimiz ham to'g'ri keladi. Hurmatli mijozlarimiz. Lekin качество si ham вообще gap yo'q. Endi qaranglar, bola hozir ko'rib turganlaringiz hammasi спортивный variantda bo'ladi. Endi yo'q, menga полклассика variantda kerak degan mijozlarimiz uchun ham ularni ham o'ylagan holatda, qaranglar. Ustini choluvlar bilan vera-vera tashkilot to'y ham kiyizib bilasiz bu narsani. Ham yoqali variantda ishlangan bo'ladi. Ichida bir oppoq futbolcha bilan ozgina salqinroqdan ham kiysa bo'ladi. Bu narsamiz чистый полклассика stilda tikilgan. Ulug'larnikini qaranglar, ana ulug'larning dvoykalarini ko'rib turibsizlar-ku. To'sha shuni kichaytirilgan varianti. Bu narsasini ulug'larnikini ham sotganmiz. Endi hozir esa подростковый ni aytganmiz. Qaranglar, 3 xil assortimentda aytganlik qo'yibmiz. Темный цвет, ochiqroq бежевый, ya'ni хаки цвет, keyin темный коричневый цвет. Xullas, hammasi bir-biridan xo'shroq цвет lar. Agar bola sal bitta qora parangroq bo'ladigan bo'lsa, bu цвет tushmaydi lekin. Yana bu цвет lar bitta shu bolasini ochib turadi. Agar oqimtirroq bo'ladigan bo'lsa, bu цвет ham, bu цвет imiz ham dim zo'r bo'lib tushadi. Narxina keladigan bo'lsa, hurmatli mijozlarimiz, 220 ming so'mlab sotilib turgan narsalarimiz endilikda magazinimizdan 160 ming so'mdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Качество si ham haqiqatdan ham zo'r narsa lekin. Bu narsamiz Polo brendidan bo'ladi. Bu narsamiz esa Brunelli Cucinellidan bo'ladi ekan. Mana qaranglar. Lekin konkret narsa. Bu narsamiz ikki xil tovarda ishlangan, qarang, azizim. Bu narsamiz xb aralash bo'ladi. Bu narsamiz esa сеточный variantda ishlangan. Mana o'zlaringiz ham bir baho berib o'tinglar. Bu narsamiz сеточный variantda, buni ham tovari сеточный. Xullas, bularimizni hammasi xb aralash bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 140 ming so'mdan bom shu baho. Bu narsamiz esa 160 ming so'mdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Manzilimizni yana bir qator tushuntirib o'taman. Hurmatli mijozlarimiz, bizani manzilimiz Urganch Raycenter bozori, 3-qator, 136 magazin, xudo xohlasa. Kelsangizlar, chiroyli narxlarda magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Manzilni ina qaranglar, главный darvozadan kirib kelaverishda birinchi bostirmani tagidan chapga qarab to'g'ri yurib kelaverasizlar. Qora afishadan o'tganlaringizdan keyin magazin 136 chiqadi. Eshikni oldida shunday futbol formalardan osilib turibdi. Agar bu narsalar kimga kerak bo'lgan bo'lsa, bundan keyingi videolarda chiqaramiz. Kuzatishda davom etib turing. Xudo xohlasa, sizlar bilan ekran qarshisida Kamina Dadaxon bo'ldi. Bu videomiz sizlarga foydali, manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Bolasini sifatli narsa, качественный narsa qidirib yurgan mijozlarimizga, donishlar chiqqanlarga tez bu videoni tashlab qo'yamiz. Natijada ular ham bexabar qolmasin. Hammangizni magazinimizda kutib qolamiz. Kelaverasizlar.